Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, charchamayapsizlarmi? Demak, ish qidirib yurganlar uchun marhamat, Qushbegidagi makro ochilgan. O'shanga ishchilar qabul qilar ekan. Rasmda bemalol nomerlarga telefon qilishlaringiz mumkin. Telefon qilib so'rab ko'rasizlar. Mana ko'rib turganlaringizdek, nomerlari kimgadir qiziq bo'lsa ishga kirish makro Qushbegini oldida, mana Qushbegi. Shuna svetofordan. Mana Yuzhniy vokzal yo'lidan, Yuzhniy vokzal yo'lidan ozgina yurganingizda, 100 metr yurganingizda svetofor, birinchi svetofordan shuna o'ng qo'lda makro bor. Bemalol kelishingiz mumkin.